Kids english the first grade hello my dear pupils how are you today I'm glad to see you assalomu alaykum aziz bolajonlar qadrli ota onalar darsga tayyormisiz barakalla daftar kitoblarimizni olib yanada yaqinroq kelib olamiz Let's begin our lesson. I have some questions for you. Are you ready? Okay, let's go. Okay, how many days in a week? You are right. Seven days in a week. Very good. Let's check your homework. Open your books on page 87. Call us the picture. and make up sentences i can count and i like kitoblarimizni ochib olamiz va uyga berilgan vazifani tekshirib olamiz sizga uyga vazifa uchun 87 betdagi rasmni bo'yashingiz kerak edi biz o'tgan raqamlarimizni sanab olishingiz kerak edi i can count nima edi bolajonlar barakalla to'g'ri topdingiz i can count bu men sanay olaman okay i can count for example five chieks okay you are right next sentence is i like i like bu nima edi bolajonlar barakalla to'g'ri topdingiz i like bu menga yoqadi siz o'zingiz yoqtirgan meva sabzavotlar haqida gapirishingiz kerak edi i like an apple. i like a pear. Okay, very good great job barakalla bolajonlar uyga berilgan vazifani juda ham to'g'ri bajaribsiz Okay, let's begin our lesson Today's new lesson is we can play we can play We can play bu bolajonlar biz o'ynay olamiz biz o'ynay olamiz barakalla new words bugungi biz sizlar bilan o'tadigan yangi iboralarimiz what color do you like what color do you like senga qanday rang yoqadi okay what number do you like what number do you like senga qanday raqam yoqadi okay what toy do you like what toy do you like senga qanday o'yinchoq yoqadi eslab qoldingizmi bolajonlar barakalla endi biz bu savollarga qanday javob beramiz bilasizmi Okay, you are right i like i like for example i like blue i like red i like five i like ten Okay, i like doll. I like teddy bear. I like car. Okay, very good. I can play. I can play. I can play bu. Men oynay olaman. Men oynay olaman. We can play esa. Biz oynay olamaz. Biz oynay olamaz. Barakallı. okay rasmlarga qaraymiz bolajonlar nima qilyapti bu bola to'g'ri topdingiz futbol o'ynayapti endi ingliz tilida futbol o'ynamoq play football. play football. okay i can play football. men futbol o'ynay olaman i can play football. qani bolajonlar birgalikda takrorlaymiz i can play football. okay you are right next one is bu ham bolajonlar futbol o'ynamoq lekin bu yerda 3 ta bola futbol o'ynayapti ya'ni biz futbol o'ynayapmiz biz futbol o'ynay olamiz yoki i can play football men futbol o'ynay olaman biz futbol o'ynay olamiz deb qani qanday aytar ekan bolajonlar oke okay, to'g'ri topdingiz we can play futbol we can play fuotbol you are right okay look at this picture very good you are right to'g'ri topdingiz bolajonlar play tennis play tennis? okay. best tennis. you are right. we can play tennis. we can play tennis. okay. next one is play basketball. play basketball. okay. i can play basketball. i can play. basketbol men basketbol o'ynay olaman biz basketbol o'ynay olamiz deb qanday aytilar ekan okay you are right we can play basketball. we can play basketball okay Next task is colors. Did you remember colors? ranglar yodingizga tushdimi bolajonlar Okay. What color is it? You are right. It's yellow. Okay. What color is it? It's blue. You are right. What color is it? Black. Good job. What color is it? Brown. Next one is pink. Pink. You are right. top Next one is? You are right. Purple. Purple. top is. Okay. Next color is? Gray. Gray. You are right. Okay. What color is it? Red. Good job. Okay. What color is it? White. Good job. Okay, what color is it? You are right. It's green. Okay, what color is it? Good job. It's orange. Okay, next task is what color do you like? What color do you like? I like. For example, pink. I like red. Okay. Now, what colors do you like? What color do you like? Okay. Look at this picture. I like red. right thing is Next one is, what colors do you like? Good job, I like white. Next one is What colors do you like? Good job, I like red. I like red. Okay, what colors do you like? Good job, I like green. demak bolajonlar agarda sizga bu ranglar yoqmasa o'zingiz yoqtirgan ranglarni aytasiz okay very good what colors do you like i like blue and white what color do you like i like yellow okay what color do you like i like purple bolajonlar color bu bir donagina rangni so'raganimizda color deb so'raymiz agar biz ranglar deb so'rasak colors colors what colors do you like what colors do you like sizga agarda ikkita uchta rang yoqadigan bo'lsa i like blue green and white okay very good well done barakalla bolajonlar juda ham to'g'ri javob berdingiz okay let's count numbers are you ready raqamlarni sanaymiz bolajonlar tayyormisiz Okay. What number is it? You are right. 10. What number is it? Good job. 15. What number is it? You are right. 20. What number is it? Good job. 25. Okay. What number is it? Good job. 30. Okay. What number is it? 35. Good job. What number is it? 40. You are right. What number is it? 45. Okay. What number is it? 50 barakalla bolajonlar sizga uyga vazifa uchun raqamlarni yodlashga berilgan edi siz raqamlarni to'g'ri yod olibsiz what number do you like senga qanday raqam yoqadi what number do you like senga qanday raqam yoqadi qanday javob beramiz bolajonlar barakalla i like five i like ten i like fifteen okay raqamlarga qaraymiz va ko'rgan raqamimizni birgalikda aytamiz okay what number do you like Good job. i like fifteen Okay. next number is Okay. What number do you like? I like 50. Good job. Okay. What number do you like? You are right. I like 20. Okay. What number do you like? I like 40. Good job. In the Bologna, qanday raqamlar yoqadi deb qanday so'raymiz barakalla to'g'ri topib oldingiz what numbers do you like what numbers do you like i like fifteen fifty twenty and forty good job toys toys nima edi bolajonlar barakalla to'g'ri topdingiz yodingizga tushdi toys toys bu o'zbek tilida o'yinchoqlar o'yinchoqlar qani bolajonlar rasmlarga qaraymiz va o'yinchoqlarni eslab olamiz Okay, whats this? This is a teddy bear. Good job Okay. what is it? It's a itra Okay. What is it? It's a ball. It's a ball. Okay. What is it? It's a plane. It's a plane. Good job. What is it? It's a doll. Okay. What is it? It's a car. Okay. How many toys there are? six toys Good job okay what toys do you like what toys do you like okay senga qanday o'yinchoqlar yoqadi what toys do you like barakalla bolajonlar juda ham topog'on bilag'on ekansiz o'zingiz yoqtirgan o'yinchoqlarni aytib bo'ldingiz barakalla Demak, "What toys do you like?" I like. Good job. Okay. "What toy do you like?" I like doll. Good job. "What toy do you like?" I like car. Good job. "What toy do you like?" I like, Good toy like? I like train. Good job. what toys do you like senga qanday o'yinchoqlar yoqadi i like doll, car and train good job okay bolajonlar juda ham to'g'ri javob berdingiz you are right great job homework homework Are you ready Okay homework The first task is color the picture page 80 The second task is draw and color What toy do you like I like Birinchi kitobimizning 80. betidagi rasmni bo'yaymiz ikkinchi vazifamiz esa siz o'zingiz yoqtirgan o'yinchog'ingiz raqamingiz rasmlarini chizasiz va sizdan oyingiz opangiz akangiz so'rashi kerak what toy do you like yoki siz qanday rasm chizgan bo'lsangiz shu rasmni so'rashligi kerak masalan what toy do you like senga qanday o'yinchoq yoqadi siz chizgan rasmingiz haqida aytib berishingiz kerak i like doll i like boll barakalla bolajonlar uyga vazifa tushunarli bo'ldimi okay Thank you for your attention. That's all for today. Our lesson is over. Goodbye. See you next time.